Assalomu alaykum. Yaqin daqiqalar mobaynida ushbu haftada soliq sohasidagi eng muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz. To'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatini rivojlantirishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra, 2026 yil 1 yanvarga qadar to'qimachilik sanoat zonalari direktsiyalari va ularda tashkil etiladigan korxonalar mol-mulk, yer va suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlardan ozod etiladi. Shuningdek, 2024 yil 1 maydan 2026 yil 1 maygacha barqarorlik reytingida A va undan yuqori toifada bo'lgan to'qimachilik va tikuv trikotaj yo'nalishidagi tadbirkorlarda soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Ularga qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy farq summasi bir kun muddatda tekshiruvlarsiz qaytariladi. Mahsulotlarni noqonuniy olib kirish, ishlab chiqarish va sotish holatlarini oldini olish, alohida turdagi mahsulotlarni qonuniy aylanmasini ta'minlash maqsadida 2021 yildan tovarlarni bosqichma-bosqich raqamli markirovkalash boshlangan. Joriy yil 1 martidan esa suv va salqin ichimliklarni majburiy raqamli markirovkalash kuchga kirdi. Xaridorlar soliq mobil ilovasi orqali mahsulotlarni haqiqiyligini tekshirishlari mumkin. Mutaxassislar umumiy ovqatlanish korxonalari qanday soliqlar to'lashi va ularga berilgan soliq imtiyozlari haqida ma'lumot tayyorladi. Mazkur sohadagi daromadi 100 million so'mgacha bo'lgan yakka tartibdagi tadbirkorlar daromad solig'ini qat'iy belgilangan miqdorda to'laydi. Agar daromadlari 100 million so'mdan oshiq 1 milliard so'mga yetmagan bo'lsa, ular aylanmadan olinadigan soliq to'lovchisi hisoblanadi. Daromadlari 1 milliard so'mdan oshgan tadbirkorlar esa qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'i to'lashga o'tishadi. Agar ularni soliq solish obyekti mavjud bo'lsa, mol-mulk, yer va suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlarni ham to'lovchisi bo'lishadi. Umumiy ovqatlanish sohasidagi tashkilotlar qanday hollarda pasaytirilgan soliq stavkalarini qo'llash huquqiga ega ekanligi haqida batafsil ma'lumotlarni rasmiy saytimizdagi materiallardan bilib olishingiz mumkin. Rossiya Federal soliq xizmati delegatsiyasi tajriba almashish maqsadida soliq qo'mitasiga tashrif buyurdi. Mehmonlar O'zbekistonda soliq ma'murchiligiga joriy etilayotgan zamonaviy axborot texnologiyalari bilan tanishdi. Bo'lib o'tgan uchrashuvlar yakunida ikki tomonlama hamkorlikni yanada samarali tashkil etishga kelishib olindi. Shuningdek, bu haftada Gruziya daromadlar xizmati vakillari ham O'zbekistonni soliq ma'murchiligidagi tajribasi bilan tanishishdi. Mehmonlar Soliq qo'mitasining Jahon banki ishtirokidagi soliq ma'murchiligini isloq qilish loyihasi bo'yicha muvaffaqiyatli tajribalarni o'rgandi. Toshkent shahrida Soliq qo'mitasi va Sankt-Peterburg davlat universiteti o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Tizimda kadrlar malakasini va soliq sohasida ta'lim olayotgan talabalarni kasbiy mahoratini oshirish bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'yishga kelishib olindi. 2024 yil 1 chorakda O'zbekistonda elektron xizmat ko'rsatuvchi xorijiy kompaniyalar tomonidan 23,5 milliard so'mdan ortiq soliq to'langan. To'langan soliqlarning aksariyati 10 kompaniya hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ular orasida Meta, Google, Apple, Booking.com va Amazon kabi kompaniyalar yetakchilik qilishadi. Aprel oyida 30 mingga yaqin subyekt barqarorlik reytingini oshirdi. Fevral oyidan joriy etilgan tadbirkorlar barqarorlik reytingi 23 ta mezonga asoslanadi. Bunda eng yuqori ballga ega bo'lgan korxonalar rag'batlantiriladi. Jumladan, ularda soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi va qo'shilgan qiymat solig'ini salbiy farq summasi bir kun ichida qaytariladi. Bu esa tadbirkorlarni soliq majburiyatlarini o'z vaqtida va to'g'ri bajarishga undayapti. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, soliq to'lovchilarga daromad solig'i bo'yicha imtiyoz qo'llash 3 holatda rad etilishi mumkin. Ariza beruvchi jismoniy shaxs tomonidan ariza yoki deklaratsiya va unga ilova qilinadigan hujjatlardagi xato va kamchiliklar 5 kun ichida bartaraf etilmaganda, qalbaki hujjatlar taqdim etilganda va daromad solig'i bo'yicha imtiyoz avval qo'llanilgan bo'lsa.
qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar bo'yicha soliq hisoboti 1-maydan kechiktirmay taqdim etilishi lozim. Eslatib o'tamiz, soliq hisobotlarini o'z vaqtida taqdim etmaslik uchun javobgarlik choralari belgilangan. Soliq to'lovchilar muhim sanalarni o'tkazib yubormasliklari uchun Soliq qo'mitasining rasmiy veb-saytida va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida may oyi uchun soliq majburiyatlarini bajarish taqvimi e'lon qilindi. Bu haftadagi asosiy yangiliklar shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.